Rahmat, Sarvarjon Rahimov sizga ma'lumotlarni taqdim etdi. Dasturimiz davom etadi. Poytaxtimizda strategik rejalashtirishning yangi mexanizmlarini joriy etish hamda davlat investitsiyalarining shaffofligini ta'minlash masalalariga bag'ishlangan davra suhbati bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Tadbirda investitsiya va monitoring jarayonlarining oshkoraligi, samaradorligi hamda qulayligini keskin oshirishga qaratilgan geoportal taqdimoti o'tkazildi. Raqamli platformaning ishga tushirilishi bilan O'zbekiston 2030 strategiyasi, davlat dasturlarida belgilangan ustuvor maqsad hamda vazifalarga erishish ko'zda tutilgan. Altogether is getting together 23,000 data. Loyiha doirasida 23 mingga yaqin ma'lumotlar jamlandi. Mazkur portal Fransiya yoki Buyuk Britaniya kabi dunyodagi eng yaxshi analoglar darajasida ekani bilan ahamiyatli. Ishonamizki, bu davlat muassasalari uchun muhim vositaga aylanib, amalga oshirilayotgan ishlar insonlar hayotiga qanchalik kirib borayotganini ko'rish imkonini beradi. O'zbekistondagi davlat boshqaruv tizimini yuksaltirishga qaratilgan loyiha 2024-yil ishga tushirilgan edi. Uning eng muhim yo'nalishlaridan biri sifatida davlat xizmatlarini strategik rejalashtirishga o'rgatish ekanini qayd etish kerak. Bundan tashqari ushbu yo'nalishda 7 moduldan iborat dastur ishlab chiqilgan bo'lib, aksariyat muassasa va tashkilotlar uni ishga tushirishga tayyor. Davra suhbatida shuningdek respublikamizda aholi hamda qishloq xo'jaligini yagona ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha rejalashtirilayotgan ishlar xususida ma'lumot berildi. Mazkur harakatlar prezidentimizning shu yil 19-sentyabrda imzolagan O'zbekiston Respublikasida aholi va qishloq xo'jaligini ro'yxatga olish tadbirini o'tkazish to'g'risidagi farmoni asosida amalga oshiriladi. Biz aniq bilishimiz kerak, aholimizning soni qancha, qanday faoliyat bilan shug'ullanadi, qayerlarda yashaydi, qishloq xo'jaligida aholini dinamikasi juda ham o'zgarib bormoqda. Masalan, ko'pchilik qishloqda yashab turib, asosan vaqtini shaharda o'tkazadiki, qaysi sohalarda bizga ko'proq rivojlanish talab qilinadiki, bir nechta mezonlar bor. Bular hammasi ko'rib chiqilib, aniq ma'lumotlarga ega bo'lish mumkin. Bu kelajakda strategik qarorlarni qabul qilishda muhim narsa, chunki hamma narsa inson atrofida aylanadi. Geokenglik ma'lumotlarini yanada takomillashtirish va ularning sifatini oshirish maqsadida Mapaton 2025 loyihasi o'tkaziladi. Bunda yoshlar va ekspertlar jamoasi jalb qilinib, maxsus raqamli platforma yordamida foto, video va boshqa turdagi ma'lumotlar to'planadi.